Agar o'tmishga chipta sotilganida qaysi yilga sotib olardingiz va nima uchun? Ana shu narsani she'r aytay. Bolalikka bilet sotinglar. Men dadamga salom aytaman. Onam yana kulcha non yopar. Sizlarga ham olib qaytaman. Bolalikka bilet sotinglar, akam yasab beradi varrak. Tomimizda lola qizg'aldoq olib ber deb bo'laman qalak. Bolalikka bilet sotinglar. Yo'q, men endi to'polon qilmayman. Mushuklarni dumidan tortmay, men ularni boshini silayman. Bolalikka bilet sotinglar. Garchi uzoq manzilga yetdim. Murg'akgina singillarimni men judayam sog'inib ketdim. Bolalikka bilet sotinglar.